Kuz-qish mavsumi uchun yaxshi sharoitdagi ijaraga kvartira qidirayotgandingiz. Siz uchun umumiy maydoni 51 metr kvadratli, 4 qavatli binoning 3-qavatida joylashgan shinam kvartira chiqib qoldi. Kvartira 2 xona, 3 xona qilingan, сквозной holda joylashgan, remontlari yaxshi holatda, isitish gaz orqali amalga oshiriladi. Ichidagi hamma narsa qolarkan. Qo'shimchasi yotoqxona mebellar ham olib beriladi. Ko'rib turganingizdek, yashash uchun barcha sharoitlari mavjud. Kirib joylashishga tayyor holatda. Ijara muddatini uzoqroq belgilash ham mumkin. Faqat oilaviy kelib yashovchilarga berish ko'zda tutilgan. Shuni aytish kerakki, ushbu xonadonimiz binosi tez yordam, xususiy klinika, savdo majmualari, maktab, bog'chalarga yaqin joylashgan. Parkovkalari ham mavjud. Narxini esa oyiga 250 dollardan qilib belgilashmoqda. Ekrandagi raqamlarga bog'lanib yana kelishsangiz bo'ladi. Manzil esa Qo'qon shahar, Abu Tayib Xuqandiy 81-dom. Mo'ljal esa tez yordam yaqini.